Prezident Şəfqət Mirziyoyev huzurida məhəllələrdə bandlikni təminləş və mehnat miqrasiyasını tərtibli təşkil etiş məsələlər boyunca yığılış ötkəzildi. Bandlik və əhali daromadını aşırış, dövlətimiz siyasətinin üstuvar yönəlişi. Şu maqsadda köpləb iqtisadi-ictimai dəsturlar əmələ aşırılmaqda. Yangi-yangi layihələr işgə çürülmaqda. Tədbirkarlik və özünə-özü band qılışqa keng yol açılgan. Dövlətimiz rəhbəri təşəbbüsü bilən bərçə hududlərdə Sayxunobod təcrübəsi əmələ aşırılyapti. Mütəsəddilər bu boradagi işlərinin tuman və mahallalar kesimidagi ijrosi yuzasidan axborot berishdi. Qayd etilganidek, har bir mahallaga iqtisodiy kompleks tashkilotlari rahbarlari biriktirilgan. Ular u yerdagi kambag'al oilalar bilan manzilli ishlab, odamlarning daromadini oshirishga ko'maklashmoqda. Buning uchun arzon kreditlar, subsidiya va imtiyozlar yo'naltirilyapti. Agrosanoat mutaxassislari bilan birga aholi tarmoqlarida serdaromad ekinlar ekilyapti. Prezidentimiz ishlar hamma joyda ham birdek tashkil qilinmayotganini ko'rsatib o'tdi. Bugungi murakkab vaziyatda odamlarni ishli va daromadli qilishning yagona yo'li ichki imkoniyatlar to'la safarbar etish ekani ta'kidlandi. Fuqarolarni chet elda ishlashga tartibli va xavfsiz jo'natish, yurtimizga qaytganlarning bandligini ta'minlash ham muhim vazifalardan. Shu bois Bandlik vazirligi huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi faoliyati isloh qilinmoqda. Barcha hududlarda xorijga ish mahalladan tamoyili yo'lga qo'yilmoqda. Yetarli malakasi bo'lmagan fuqarolar kasb-hunarga qo'shimcha o'qitiladi. Xorijlik ish beruvchilar talabiga qarab maqsadli tayyorlanadi. Shu asosida yaqin muddatlarda 150 ming kishi daromadi yuqori mamlakatlarga yuborilishi mo'ljallangan. Mehnat migratsiyasidan qaytgan fuqarolarga ham alohida e'tibor qaratiladi. Sayxunobod tajribasi asosida ularga tomorqada mahsulot yetishtirish, tadbirkorligini ochishga tashkiliy moliyaviy ko'mak beriladi. Davlatimiz rahbari fuqarolarga sifatli xizmat ko'rsatish, bandlikni ta'minlash bo'yicha qo'shimcha ko'rsatmalar berdi. Migratsiya bo'yicha yagona axborot platformasini yaratib, mahalla yettiligi tizimi bilan integratsiya qilish, xorijda qiyin vaziyatga tushib qolgan yurtdoshlarimizga ko'maklashish zarurligi ta'kidlandi.